Баклажка qo'yasan, 5 litrda deydi, холодильник ustida boshingga 5 marta tashlaysan. Давай. Men unaqa shart qilmayman dedim. Miya tomirida qanaqa tomirlar bor bilasizmi? Ha, qaysi shart qilasan? Ey, 12 ta shart beryapman. Qilib bo'lmaydigan, что so'z tinjim. Qilib bo'lmaydigan shartlar beryapsiz. Meni o'zim граница m bor, хуя. Tillaga rahmat. Ikkita shartingizni qabul qildimmi? Uchinchisini Qaysi qaysini qabul qilding? Tikka turib basharingizga Qaysi qaysini qabul qilding? Tarelka sindirasan deydi menga. Jinnimisiz? Qachon ko'rgansiz tarelka sindirganimni? Boshimga баклажка taylamayapman 10 10 marta. Bular qanday men kallamni tarelka sindiraman? Qizlar, bola qaraysizlar. Shartini qilib beray hozir. 50 marta tikka turasan-da, 50 marta, 50 orqa mochasi. 50 marta orqa mochasiga o'tib tur. Давай. Tezlash. 50 marta. Tilla sotib olamiz. Bo'l, tezlash. Mening vatanim. Nedir? Shoh, assalomu alaykum. Shoh qotyapman. Men ayturman. U kimde? Manda qotyapsiz. Ey, manda bundagilar yozinglar, kim qotyapti? Sana deb qaradim. Sana deb dunyo tanidim. Ey inson. Yutaman hozir. Ekanman. Ko'rinyaptimi? Dinamo o'tib tur. Давай. Sikama qiliq qilsangiz. Shuni basharingizga tuflab chiqib ketaman, aytib qo'yay. Aha. Нормально turing. Turibsan. Quvur. Ey, nima qilyapman o'zi? Quvur. Sen mani oldimda turibsan. Quvur. Bu o'zini ekranda. Eshitma bu bilan. Uyat qilmasin unda. Нормально tursin. Men shart qilayotganda qiliq qilmayman-ku. Nimaga неуважение придай приdas anaqa qilyapti menga, haromi. Нормальный bo'lsin. Satov aka, yaxshimisiz? Ayting shartingizni, Dina. Ayting. Yetimchani yoqib oladi buni qara, bechorani yoqib oldi bu qara. Ayting dindan shartingizni ol. Bundan oldin Ha. nima qilganingiz? Amizga barmoq urasiz. Ya harom, buni qara. Ayting shartingizni deb oldi. Ya amma. Shartingni ber. Birinchi shartim, klyonka olib kelasiz, kal-kallangizga Ammamni tomizasiz. omini ye. Ammamni omini ye. Eshit shartimni, klyonka tomizasiz kal-kallangizga 5 dona, men sanab olaman tomgan joyini. Klyonka tomizasiz kallangizga. Birinchi shartim. Ha. Ikkinchi shartim, bitta qoshingizni olasiz. Похуй menga. Yutsak jala. Qoshimga tegma, гандон. Гандон sizni ishtoningiz ichida turibdi. Нормально gaplashing men bilan. Hurmatingizni bilmadingizmi? Mani Shotim Tizmi? yo'q emas, shotim bor. Mana shart ber. Nima qilyapman sizni shu похуй menga, sizni shotingiz bilan mani nima ishim bor? 10 ta женский поза нахуй. To'rtinchi shartim, arabchaga kindigingizni ochib, bitta tursikda o'ynaysiz, hezalaklarga o'xshab. Devorga katta omdir rasm chizasiz, klitridan yalaysiz 15 marta. Yanmaydi kutyapsiz. Давай. Birinchi shart. Nima? Birinchisi. Ye. Ikkinchisi. Uchinchisi. To'rtinchisi. Beshinchisi. O'lay bu kuningdan. Xo'sh. Oltinchisi. Faqat Yettinchisi ayol ko'tarib. Faqat oyog'ingizni ko'taraverasiz ekanda siz. Ha, ayol ko'tarib qilishni yaxshi ko'raman-da. Женский поза, marhamat kunet. Женский поза. To'qqizinchisi. Hisob emas, hisob emas to'qqizinchisi. O'ninchisi ko'krak o'tasiga. To'qqizinchi hisob emas, bir xil bo'lib qoldi. Bir xil yo'q. 10-inchisi og'zingizga olasiz. Og'zingizga olasiz 10-inchisi. Mana shunaqa bo'ladi. Yeb o'tiraverasiz. Shohruxxonni Katerina Kayf degan klipiga tushasiz hali. Qani ketdik odamlar. Hammamiz tayyormizmi? Dina, всё? Dina, всё? Отлично.